үйдегілер оқышты шырын мейва деп білішкен. Оны құтты тоза ва мұсафа хаваге оқшатшкен. Оқыш білән өзлерінің ғам андықларыны, жақалларыны басышкен. Оқымаққа су хавадек ихтиажымыз бар екен, біз сіз білән оқиымыз. Ассаламу алейкум, азіз балыжанлар. Нәбәттегі өзбек тілі дәрсімізді башлаймыз. Сіз тәйярмысыз? Ондай болса, дәрсімізді башладық. Бүгінгі дәрсімізнің шиары. Білім алыш істегі біз үчін фарздыр. Шиарымыз бізнің дәрс мүкәддәстір. Балыжанлар, бүгінгі дәрсімізнің мавзусы сөз түркімләрі. Біз ikkinchi sinfda siz bilan so'z turkumlari bilan tanishganmiz. Siz so'z turkumlari haqida bilimga egasiz. Bugungi darsimizning maqsadi mustaqil so'z turkumlari haqida ma'lumot olasiz. Ularning morfologik va sintaktik belgilari bilan tanishasiz. So'z turkumlarini bir-biridan farqlashni bilasiz. Ulardan nutqingizda to'g'ri foydalanasiz. Siz bu bilimlardan olishga tayyormisiz? Barakalla bolajonlar. Keling, so'z turkumlarini eslab olamiz. Ot so'z turkumi predmetning nomini bildiradi. Kim, kimlar, nima, nimalar so'roqlariga javob bo'ladi. Sifat so'z turkumi predmetning belgisini bildiradi. Qanday, qanaqa so'roqlariga javob bo'ladi. Fe'l so'z turkumi predmetning harakatini bildiradi va nima qildi, nima qilyapti, nima qilmoqchi so'roqlariga javob bo'ladi. Son so'z turkumi son so'z turkumi predmetning son sanog'ini va tartibini bildiradi. Nechanchi, nechta so'roqlariga javob bo'ladi. So'z turkumlari. Ot, kim, kimlar, nima, nimalar. Yana bir qaytarib olamiz bolajonlar. Sifat qanday, qanaqa. Fe'l so'z turkumi nima qildi, nima qilyapti, nima qilmoqchi so'roqlariga javob bo'ladi. Son qancha, nechta so'roqlariga javob bo'ladi. Yana bir takrorlab oldik bolajonlar. Bolajonlar, biz siz bilan ikkinchi sinfda predmetning nomini, belgisini, harakatini bildirgan so'zlar haqida suhbatlashganmiz. Quyidagi so'zlarga e'tibor bering. Avval predmetning nomini, keyin belgisini, so'ngra harakatini bildirgan so'zlarni yozing. So'zlar quyidagilar: olma, qizil, o'ynadi, bordi, gulzor, keng, tor, o'qiyapti, daftar, yozdi, bola, achchiq, shifokor, nordon, sug'ordi, bog'bon, ekdi. Bolajonlar, shoshilmang, fikringizni jamlab yozishga harakat qiling. Albatta, so'zlarga savollar berishni unutmang. Bolajonlar, yozib oldingizmi? Keling, birgalikda tekshirib ko'ramiz. Predmetning nomini bildirgan so'zlar. Predmetning nomini bildirgan so'zlarga qaysi savollarni berar edik? Juda to'g'ri. Kim, kimlar, nima, nimalar degan savollarni berar edik. Demak,
Nima? Olma. Nima? Gulzor. Nima? Daftar. Kim? Bola. Kim? Bog'bon. Barakalla, bolajonlar, siz bu topshiriqni uddaladingiz. Endi esa predmetning belgisini bildirgan so'zlar. Qaysi savolni berar edik? Juda to'g'ri. Qanday? Qanaqa? Demak, qanday? Qizil. Qanday? Keng. Qanday? Tor. Qanday? Achchiq. Qanday? Nordon. Bu so'zlar predmetning belgisini bildirgan so'zlar. Barakalla bolajonlar, bu topshiriqni ham uddaladingiz. Predmetning harakatini bildirgan so'zlar. Bu so'zlarga qaysi savolni berar edik? O'ylanib javob bering. Juda to'g'ri. Nima qildi? Nima qilyapti? So'roqlarini berar edik. Nima qildi? Bordi. Nima qilyapti? O'qiyapti. Nima qildi? Yozdi. Nima qildi? Sug'ordi. Nima qildi? Ekdi. Barakalla bolajonlar. Siz bu topshiriqni ham uddaladingiz. Bolajonlar, keyingi gapni o'qing va har bir so'zga savol bering. Umar shirin ovqat yedi. Kim? Umar. Qanday? Shirin. Nima? Ovqat. Nima qildi? Yedi. Demak, Umar ot so'z turkimi? Kim? Savoliga javob bo'lyapti. Shirin bu sifat. Qanday? So'roqiga javob bo'lyapti. Nima? Ovqat. Bu yana ot. Nima qildi? Yedi. Bu fe'l so'z turkimi edi. Bu gapni bolajonlar daftaringizga yozib qo'ying. Albatta, husnixat qoidalariga rioya qiling. To'g'ri o'tiring. Ruchkani va daftarni to'g'ri ushlang. Bolajonlar, tasvirda nimani ko'ryapsiz? Yaxshilab e'tibor bering. Ha, yomg'ir, bahor yomg'iri, bolajonlar. Bahor yomg'irini siz yaxshi ko'rasizmi? Ha, bahor yomg'iri juda iliq bo'ladi. Havo bu yomg'irdan keyin toza, musaffo bo'lib qoladi. Bunda yomg'ir ostida yurish juda maza. To'g'rimi? Keyingi she'rimiz yomg'ir haqidagi she'r. Bu she'rdagi ot, sifat, fe'lni aniqlab qo'yasiz bolajonlar. Keling, avval she'rni bir o'qib chiqaylik. Yalt-yalt etib osmonni chaqmoq tilib tashladi. Bir zumdayoq bulutlar ko'zlarini yoshladi. Tunukali tomlarni tasir-tusur qamchilar maysalar betin yuvdi. Muzdek gavhar tomchilar. Yomg'irni nimaga o'xshatibdi bolajonlar? Ha, juda to'g'ri, gavharga o'xshatilgan. Shoir she'rda yomg'irni gavharga o'xshatgan. Bu she'rni bolajonlar, siz yod olib qo'ying. Endi esa keling, birgalikda she'rdagi ot, sifat, fe'lni aniqlab olamiz. Siz bu topshiriqni albatta uddalaysiz. Aniqlab oldingizmi bolajonlar? Keling, unda birgalikda tekshirib chiqamiz. Nima? Chaqmoq. Bu ot so'z turkimi? Nima qildi? Tashladi. Bu fe so'z turkimi? Nimalar? Ko'zlarini yoshladi. Bulutlar.
Bu ot söz türkümü iken. Bulutlar gözlerini nima qildi? Yoshladi. Bu fe'l söz türkümü iken. Qanday tomlarni? Tunukali tomlarni. Bu sifat söz türkümü iken. Qanday qamchilar? Ta'sir tusur nima qilar? Qamchilar. Bu fe'l söz türkümü iken. Nimalar betini yuvdi? Maysalar. Bu ot söz türkümü iken. Maysalar nima qildi? Yuvdi. Bu fe'l söz türkümüge tegishli söz iken. Qanday tomchilar? Muzdek tomchilar. Bu sifat söz türkümüge kirar iken. Bolajonlar, she'rni albatta yod olib qo'ying. Bolajonlar, biz bahor yomg'iri haqidagi tasvirni ko'rgan edik. Endi esa rasmga e'tibor bering. Qaysi fasl? Juda to'g'ri, bahor fasli. Bahor faslida daraxtlar gullagan, quyosh charaqlab chiqqan, qushlar esa issiq o'lkalardan uchib kelgan bo'ladi. To'g'rimi? Dalalarda esa dehqonlar o'z ishlarini boshlab yuborishgan bo'ladi. Keyingi matnga e'tibor bering. O'qing. Savollar yordamida ot, sifat, fe'lni toping. Matn quyidagicha. Dalalarda ish qizg'in ketmoqda. Bog'larda olma, anor, nok, xurmo kabi mevalar gullamoqda. Bolalar ota-onalariga yordam bermoqdalar. Siz savollar yordamida ot, sifat, fe'l so'z turkumlarini aniqlab qo'ying. Vaqt ketdi bolajonlar. Uddaladingizmi? Keling, birgalikda tekshirib qo'yamiz. Dalalarda qizg'in ish ketmoqda. Nima? Ish ot so'z turkumi. Qanday qizg'in bu sifat so'z turkumi. Ketmoqda bu fe'l so'z turkumi. Bog'larda olma, anor, nok, xurmo kabi mevalar gullamoqda. Nimalar? Mevalar bu ot so'z turkumi. Nima qilmoqda? Gullamoqda. Bolalar ota-onalariga yordam bermoqdalar. Kimlar? Bolalar. Bu ot so'z turkumi. Nima qilmoqdalar? Bermoqdalar. Bu fe'l so'z turkumi. Bolajonlar, bu matnni siz daftaringizga ko'chirib yozib qo'ying. Albatta, husnixat qoidalariga rioya qilishni unutmang. Bolalar, endi esa gaplardagi sonlarni topishga harakat qiling-chi. Azim ikkita kiyik bolasini anchagacha sut berib boqdi. Kiyikchalar o't ulan yeydigan bo'ldi. Azim bitta kiyikchani Raufga sovg'a qildi. Ikkinchi kiyikchani maktab jonli burchagida boqishga qaror qildi. Hozir o'sha kiyik jonli burchakda yashayapti. Qani, bir urinib ko'ring-chi. Nechta, qancha degan savollarni berib, sonlarni aniqlab oling. Uddaladingizmi? Keling, birgalikda tekshirib ko'ramiz. Barakalla bolajonlar. Juda to'g'ri. Azim ikkita kiyik bolasini anchagacha sut berib boqdi. Nechta kiyik bolasini boqdi? Ikkita. Azim bitta kiyikchani Raufga sovg'a qildi. Nechta kiyikchani sovg'a qildi?
bitta. Ikkinchi kiyikchani maktab jonli burchagida boqishga qaror qildi. Nechinchi kiyikchani? Ikkinchi kiyikchani. Juda to'g'ri. Bolajonlar, siz bu topshiriqni ham uddaladingiz. Endi bolajonlar, quyidagi rasmlarga qarab gap tuzing. Tuzgan gaplaringizda albatta ot, sifat, fe'l, son, so'z turkumlari qatnashsin. Rasmlarga diqqat bilan e'tibor bering. Tuz oldingizmi? Men esa mana bunday gap tuzdim. 3 ta bola tez yugurishdi. Yana qanday gap tuzsa bo'ladi bolajonlar? Ha, juda to'g'ri aytasiz. Bolalarga ism qo'yib qo'yishsa ham bo'ladi. Umar, Noila, Imron tez yugurishdi. Bolalarga ism qo'ydik. Keyingi gap. Bolalar go'zal tabiat qo'ynida dam oldilar. Men shunday gap tuzdim. Siz esa bolalarga ism qo'yib qo'yishingiz ham mumkin. Va albatta, bu gaplardagi ot, sifat, fe'l va sonni aniqlab qo'ying. Keyingi rasmlarga qarang. Diqqat bilan qarang. Men mana bunday gaplar tuzdim. Iskandar va Soliha sumanak yalashdi. Endi bolalarga men ism qo'ydim. Bu gapdagi ot, sifat, fe'lni aniqlab qo'ying. Aniqlab oldingizmi? Barakalla. Keyingi rasmga qarang. Bobo va buvi non yopishdi. Siz qanday gaplar tuzdingiz? Siz o'zingiz tuzgan gaplarni ham daftaringizga yozib oling. Endi esa uyga vazifa. Uyda bolajonlar, 5 ta gap tuzing. Tuzgan gaplaringizda ot, sifat, fe'l va sonni aniqlab qo'ying. Bu ishda sizga albatta ota-onalaringiz, opa-akalaringiz yordam beradi degan umiddaman. Bugun kuningiz mana shunday quyoshli bo'lsin. Siz darsni hormay, tolmay bajaring va hech qachon zerikmang. Baholaringiz esa a'lo bolajonlar. Shuning bilan bolajonlar, darsimiz yakunlandi. Siz o'qish orqali yangi bilim cho'qqilarini egallandingiz degan umiddaman. Xayr, sog' va omon bo'ling.